Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana Sherzod akamni fermasidan video syomka qilyapmiz. Xudo xolasa kanalimizga xudo xolasa layklarni bosib, yoqqan bo'lsa bittadan layklarni bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar xudo xolasa. Bundan buyog'iga xudo xolasa yaxshi sifatli mollarni qo'ldan kelgancha video qilib chiqarib xalqimizga yetkazib beramiz xudo xolasa. Semental, Chorniy Pyotr, Shved ekan bitta mollar. Sardor akamiz bilan bularning narx-navosini xudo xolasa hozir tushuntirib birma-bir boramiz. Sardor yaxshimisiz? Aka zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Qomronaga baraka xudo xolasa. Mollar zo'r ekan xudo xolasa. Xudo xolasa aka, molning sifatiga xalqimizga ko'rsatib qo'ying molning sifatini aka. Sherzod akamning fermasida bo'ladi bunaqasi. Narxlari ham o'ziga yarasha aka, cho'tkilaridan. Xudo xolasa narxlari ham yengil yo'l-yo'lida xudo xolasa. Yengil keldi aka, yengil chiqazib yuboramiz xudo xolasa. Ko'rsa, hayda, chuv, hayda de. Aylantirgan zo'ridan chuv. Avvalni qarang, shu yerda qarang aka. Ha joninga. Sardor narxi necha puldan endi xudo xolasa bularni? Narxi xudo xolasa aka bularni 22 milliondan 35 milliongacha chiqazamiz. 23 million. million. 35 milliondan xudo xolasa mana bir ikkita, uchta bor. Uchta. Mana kattalari ekan, ha? Ha, katta-kattalari. Ha, uchta o'zi addenli ekan. Mana qarang bitta. Avlikol hozir. Mana shu chalasi ekan 35 ta. 35 ta ketaveradi aka. Uchtasi. Bo'ylab dastavkasi bor. Qolganlari necha puldan bular? Qolganlari endi o'ziga qarab aka, 30 million, 32 million, 22 milliongacha tanlab olishiga. Ha, 20 aka mana shu. 22 dan to'xtab minadigan odamga aha 28 million 500 mingdan ketdi O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab. Boqa ham o'sha narxda ketaveradi. Ham shu narxda aka ketdi. Mana avlikoldan ko'raylik. Buni agar o'zini oladigan obunachilarimiz chiqib qolsa-chi xudo xolasa agar. Buni o'zini menga qosim degan odamga 30 millionga ketaveradi aka. O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor, ha? O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Xohlasin qo'shni olsin, xohlasin Qoraqalpog'iston, xohlasin Xorazm olsin. Yetkazib beradi. Mollar zo'r ekan xudo xolasa. Bular bitik bo'g'oz, Siroj aka. Bu bo'g'ozligi necha oylikdan necha oylikgacha? 2 oylikdan 3 oy, 4 oylikgacha. Hamma qarang, ko'rib. Ay jonim. Tuskalarni qarang. O'zi yilin solib qolgan, ko'rdingizmi? 2 oylikdan 4 oylikgacha bo'g'oz ekan, ha? Bular endi sal kattaroq bular. Bitta buqa bilan 12 ta ekan, obshi. Ha, shunaqa soni. Bular bir joyga necha puldan dedingiz? 28 million 500 mingdan O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Bitta joyga. Bir joyga, ha? Qo'yog'i so'yog'i. Mana shu buqa degan zo'r ekan. Sifatini qarang, arqalarini qarang, mana qarang arqasini. Arqasini oling, ko'ryapsizmi? Ha, jonim. Mazza qiladi. Bularning bo'yi 1 men o'zim 1.15 dan 1.30 gacha bor ekan-a balandliklari. Bor aka, bor. Mana kattalar 1.30 dan ham tepa chiqadi mana bular. 35 gacha olaveradi mana bularni. 1.30 mana bular уже 1.40 ham chiqib qoladi mana bular. Katta sementallar. Mana shular 35 million. Mana shu. Uchta bor ekan 35 millionligidan. Qolgani 22 milliondan 30 milliongacha ekan. 22 millionlik mollarni ham ko'rsatib ketaylik, obunachilarga mana semental gibrid. Mana shu. Xudo xolasa. Keyin zotga ham bitta bo'qon bor deyotdi, Sherzod akam, uni ham chiqaramiz xudo xolasa. Bitta Chorniy Pyotr bor dedi. Zotga uni haqiqiy sifati bor. Ko'rgan odam borga havas qilib, aka mana shuni menga ber degan joyidan shuni. Ha, hozir. Bitta zotga ham bo'qasi bor ekan, xudo xolasa uni ham hozir qo'ldan kelgancha videosini qilib beramiz, chiroyli qilib. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa layklarni bosib, kommentariyada narx-navolarida o'zingizlar fikringizni qoldiringlar. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna tugmachasini bosib qo'yib, bir donadan layklarni ayamasdan, xudo xolasa. Nomerlarimiz 93lik bilan 222 25 55, 99lik bilan 667 69 99, 93lik bilan 878 90 90 raqamiga bemalol xudo xolasa telefon qilaverasizlar mana. Endi xudo xolasa buqani ham olib beramiz hozir. Mollar sifati ancha yaxshi ekan xudo xolasa. Bularda oqsil, bunaqa kasalliklar chiqasiz yo'q, hech qanaqa. Mana Shvedni qarang.
Mana shu shved necha oylik bo'g'oz mana shu? Shved 2,5 oylik adashmasam. 2,5 oylik. 2,5 oylik bo'g'oz. Zo'r sigir bo'lar ekan mana shu. Anqalarini qarang aka. Oyoqlarini qarang, oyoq baquvvat. Bor ham baquvvat ekan. Mana mana. Yeridan ko'chirib turish. Hali bu turish jarayoniga borguncha bu yana o'sib, yana uyga tortib ancha yetiladi. Narxlar hammasini aytdik, xudoga qo'ldan kelgancha. Sherzod akam o'zi safarda ekan, xudo xolasa eson-omon manzilga kelib olsin. Alhamdulillah. Endi o'sha buqani olib beramiz, shu bilan xudo xolasa bugungi syomkalarimiz tugaydi. Shu kanalimizga obuna bo'lib, xudo xolasa layklarni ayamasdan, bir donadan bu qo'ylar, hurmatli obunachilar, xudo xolasa mana endi katta zotga buqamizni olib beramiz. Ular mana xudo xolasa 22 milliondan 35 milliongacha narx aytildi. Bir joyga 28,5 milliondan aytildi. 17 ta buqa bilan 18 ta bo'ladi. O'sha avlikol buqa bilan 18 ta bo'ladi. O'sha avlikol buqasi ham ichida ketaveradi xudo xolasa. 28,5 da ichida ketaveradi u buqa ham. Agar buqani o'zini olaman deydigan obunachilarimiz chiqib qolsa, xudo xolasa buqani o'zini 30 millionga O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib berar ekan, xudo xolasa. Mana avlikol. Jonivor. Alloh xudo xolasa zo'r. Mana. 2 oylikdan 4 oylikgacha bo'g'oz xudo xolasa mollar. Shu bilan video syomkamizni tugatamiz. Marodan bitta katta buqamiz bor, uni ham olib boramiz xudo xolasa hozir. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.